sizler uchun yerdagi barcha narsalarni yaratdi. So'ngra samo sari turdi-da, uni 7 qavat osmondan iborat qilib qo'ydi. U barcha narsani biluvchidir. Eslang, Rabbingiz farishtalarga men yerda xalifa, odam yaratmoqchiman deganida ular aytdilar. Unda yerda buzg'unchilik qiladigan, qonlar to'kadigan kimsani yaratmoqchimisan? Holbuki biz senga hamding bilan tasbihlar aytamiz va seni muqaddas deb bilamiz. Alloh aytdi. Albatta. Men sizlar bilmagan narsalarni bilurman. Alloh odamga barcha yaratilgan va yaratilajak narsalarga tegishli nomlarni o'rgatdi. So'ngra ularni farishtalarga birma-bir ko'rsatib dedi: "Agar e'tirozingizda rostgo'y bo'lsangiz, ana u narsalarni nomlari bilan menga aytib beringiz." Ular dedilar: "Zoti poking haqqi, bizda o'zing bildirganingdan o'zga ilm yo'qdir. Albatta sen dono va hakimdirsan." Alloh aytdi: "Ey odam, ularga mazkur narsalarni nomlari bilan aytib ber." Ularga nomlarini aytib berganida u dedi: "Men osmonlar va yer sirlarini sizlar oshkor qilayotgan va yashirib yurgan narsalaringizni bilurman demaganmidim? Eslang, biz farishtalarga odamga sajda qilingiz deb buyurishimiz bilan ular sajda qildilar. Faqat iblis bosh tortib takabburlik qildi va kofirlardan bo'ldi. Biz yana aytdik: "Ey odam, sen va jufting Havvo jannatda yashangiz va xohlagan joylaringizda undan ne'matlaridan bemalol tanavvul qilingiz. Faqat mana bu daraxtga yaqinlashmangiz. Aks holda zolimlardan bo'lib qolursiz." Bas, shayton ikkisini vasvasa bilan undan chalg'itib turgan joylari jannatdan chiqardi. Biz ularga aytdik: "Bir-biringizga kelajak zurriyotingiz bilan o'zaro dushman holingizda yerga tushingiz. Ma'lum vaqtgacha, ajal yetguncha sizlar uchun yerda qaror topish va undan foydalanish bor. Bas, odam Rabbidan kalimalarni qabul qilganidan so'ng Alloh uning tavbasini ijobat etdi. Albatta, u tavvob, tavbani qabul etuvchi va rahim, rahimlidir. U yerdan, jannatdan hammangiz tushingiz," dedi. Bas, sizlarga mendan hidoyat kelganda hidoyatimga ergashganlarga xavf yo'qdir va ular tashvish ham chekmaydilar. Kofir bo'lgan va oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlar aynan o'shalar do'zax ahlidirlar. Ular o'sha yerda abadiy qoluvchilardir. Ey Isroil avlodi, sizlarga in'om etgan ne'matimni eslangiz
Ahdimga vafo qilingiz, toki men ham sizlarning ahdingizga vafo qilay va mendangina qo'rqingiz. O'zingizdagi narsa Tavrot va Injilni tasdiq etuvchi holda nozil qilgan narsam Qur'onga iymon keltiringiz. Uni birinchi bo'lib inkor etuvchi bo'lmangiz. Oyatlarimni o'zgartirish evaziga beriladigan ozgina bahoga sotmangiz va mendangina qo'rqingiz. Haqni nohaqlik bilan qorishtirmangiz hamda bila turib haqiqatni yashirmangiz. Namozni barkamol o'qingiz, zakot beringiz va ruku qiluvchilar bilan birga ruku qilingiz. Kitob, Tavrot va Injilni o'qib turib odamlarni yaxshilikka buyurasizu o'zingizni unutasizmi? Aqlni ishlatmaysizmi? Allohdan sabr va namoz ila yordam so'rangiz. Dar haqiqat, u namoz og'ir ishdir. Illo itoatli, xokisor kishilarga og'ir emas. Ular Rabbilariga oxiratda yuzma-yuz bo'lishlarini va uning huzuriga qaytajaklarini haq deb bilurlar. Ey Isroil avlodi, sizlarga in'om etgan ne'matimni va sizlarni olamlar uzra afzal qilganimni eslangiz. Biror jon biror narsada boshqa jonning o'rniga o'tmaydigan, undan shafoat ham qabul qilinmaydigan va gunohlari uchun badal ham olinmaydigan hamda ularga yordam berilmaydigan kundan qo'rqingiz. Sizlarni Musa qavmini og'ir azoblar bilan qiynagan, qizlaringizni tirik qoldirib, o'g'illaringizni qatl etayotgan Fir'avn navkarlaridan qutqarganimizni ham eslangiz. Bunda Rabbingizdan sizlarga ulkan sinov bordir. Sizlar sababli o'tib olishlaringiz uchun dengizni 12 yo'lakka bo'lib sizlarni qutqarganimiz, ko'z o'ngingizda Fir'avn lashkarini g'arq qilganimizni ham eslangiz. Musa bilan 40 kecha va'dalashganimiz, undan huzurimizga ketganidan keyin sizlar o'zlaringizga zulm qilgan holingizda buzoqqa sig'inganingizni eslangiz. So'ngra o'shandan keyin ham shukr qilarsiz deb sizlarni af etdik. To'g'ri yo'lga tusharsizlar deb Musoga kitobni, Tavrotni va haq bilan nohaqni ajratuvchi Furqonni berganimizni eslangiz. Musoning o'z qavmiga: "Ey qavmim, sizlar buzoqqa sig'inish bilan o'zingizga zulm qildingiz. Endi o'zingizni bir-biringizni o'ldirish bilan yaratuvchingizga tavba qilingiz. Yaratuvchingiz nazdida shu qatl sizlar uchun yaxshiroqdir" degan so'zini eslang. Shunday qilib Alloh tavbangizni qabul etdi. Albatta, u kechirimli va rahimlidir. Ey Musa, Allohni oshkora ko'rmagunimizcha
senga hech ham ishonmaymiz deyishingiz bilan ko'z o'ngingizda sizlarni chaqmoq urganini ham eslangiz. So'ngra shukr qilursizlar deb o'lganingizdan keyin yana sizlarni tiriltirdik. Shuningdek ustingizga bulutlarni soyabon qildik. Samoviy noz-ne'matlar va pishirilgan bedanalar nozil etib, sizlarga rizq sifatida berilgan pok narsalarni yenglar dedik. Ular Isroil avlodi itoatsizliklari bilan bizga zulm qilmadilar, balki o'zlarigagina zulm qildilar. Biz sizlarga ushbu qishloqqa Qudsga kiringiz va unda xohlagan joylaringizda lazzatlanib yeb ichingiz. Darvozadan sajda qilgan holingizda kirib Allohga af et deb aytingiz. Shunda biz xatolaringizni kechiramiz va ezgulik qiluvchilarga ajru savobni ham ziyoda qilurmiz deganimizni eslangiz. Shunda zolim kimsalar ularga aytilgan so'zni boshqa so'zga almashtirdilar. Bas, qilgan bu buzg'unchiliklari tufayli biz zulm qilganlar uzra osmondan balo yog'dirdik. Eslang, ey Isroil avlodi, Musa o'z qavmi uchun suv so'raganida asoyini toshga ur dedik. Bas, undan 12 chashma otilib chiqdi. 12 urug'dan har bir guruh o'z suvini bilib taqsimlab oldi. Yana Allohning rizqidan yeb ichingiz, yer yuzida buzg'unchilik qilmangiz dedik. Yana eslang, ey Musa, biz bir xil taom yeyishga sabr qila olmayapmiz. Rabbingdan duo qilib so'ra, bizga yer o'zidan undirib chiqaradigan bodring, sarimsoq, moshloviya, piyoz kabi sabzavotlardan yetishtirib bersin deganingizda, u yaxshi narsani past narsaga almashtirmoqchimisizlar? Biror shaharga tushingiz, u yerda sizlar uchun so'ragan narsangiz bor degan edi. Ularga bu noshukurliklari tufayli xorlik va miskinlik bitib qo'yildi hamda Allohning g'azabiga uchradilar. Bunga ularning Alloh oyatlarini inkor qilganlari va payg'ambarlarni nohaq qatl etganlari sabab bo'ldi. Yana boshqa sababi esa ularning itoatsizliklari va tajovuzkorliklaridir. Albatta, mo'minlar, shuningdek yahudiylar, nasroniylar va sobiylardan kimki Allohga va oxirat kuniga iymon keltirsa hamda solih amallarni qilsa, ularga Rabbilaridan ajr bordir. Ularga xavf yo'qdir va ular tashvish ham chekmaslar. Eslang, ey Isroil avlodi, biz ahdu paymon